Assalamu alaikum, kanalımga xoş gelibsiz. Bugün sizge ozishning eng zo'r usulini ko'rsatmoqchiman. Videoni diqqat bilan oxirgacha kuzatib boring. Tayyorlashni boshlaymiz. Bu uchun bizga bironta idish kerak. Idishimizga ozgina yarim choy qoshiq sladkiy paprika solamiz. Yarim choy qoshiq черный перец solamiz. Qora murch. Qizil qalampirni quritilgani bilan qora murch ishlatamiz. Mana ko'rayotganingizdek, ikkita mahsulotni soldim. Bizga limon kerak. Ozgina miqdorda kesib olamiz. Limon suvi kerak bo'ladi bizga. Ko'rayotganingizdek, mana shuncha limonni suvini siqib solyapman. 4 choy qoshiqlar limon suvi bo'lishi kerak mana. Suvini siqib oldim. Donakchasini olib tashlaymiz. Mana aralashmamizni shkolda aralashtiramiz yaxshilab. Endi bu aralashmamizga 1%li qattiq solamiz kefir. Mana shunaqa kefir bo'lishi kerak 1%li. Aralashtiramiz hammasi. Qattiq limon, qora murch, qizil bolgarskini quritilgani mana ko'rdingiz. Aralashmani chekkaga olib qo'yamiz. Endi bizga bir dona bodring kerak. Yuvib tayyorlab qo'ydim oldindan. Bodringni kesib olamiz. Mana shu shaklda. Bitta pomidor kerak. Pomidorni ham kesib olamiz. Pomidor ham yuvib tayyorlab qo'yganman tozalab. O'zingiz tez-tez qilishingiz mumkin. Yoki skorost qo'yib videoni ko'rishingiz mumkin. Tezlashtirib. Mana ikkita masalliqni kesib oldim hammasini. Bironta idishga solamiz hammasini. Mana idishga soldim. Endi bunga tayyorlagan aralashmamni solaman. 2 qoshiq yetarli. Boshqa hech narsa solmaymiz. Qolgan aralashmani muzlatgichga solib qo'yib, keyingi salatlarga ishlatsak bo'ladi. Salatimiz mana tayyor bo'ldi. O'zimizga loyiq to'rsda olib olamiz. Mana bizning to'rsimiz. Bitta pomidor, bitta bodring, 2 osh qoshiq mana shu aralashma. Mana to'rsimizni olib oldik. Buni azizlar qanday iste'mol qilamiz? Ertalab nonushta qilamiz, abedda ham ovqatlanamiz. Kechki nonushtaga ovqat yemasdan shu salatni ovqat o'rniga iste'mol qilamiz. Mana shunday har kuni kechki nonushtani o'rniga salat tayyorlab iste'mol qilamiz. Azizlar juda ham tez ozdirishga yordam beradi. O'zimda sinalgan, har doim aytib o'tib ketaman, o'zimda sinalgan narsalarni sizga ko'rsatayapman. Mana shunday tayyorlab o'zingiz foydalanib ko'ring, effektini ko'rasiz. Kechki nonushtaga ovqat yemaysiz, bu salat yeysiz, ovqat o'rniga yog'larni juda zo'r eritishga yordam beradi. Albatta, uy sharoitida tayyorlab foydalanib ko'ring. Ko'p masalliq ketmaydi, ko'rdingiz. Uyda bor mahsulotlardan mana shunday tayyorlab iste'mol qilib, uy sharoitida ozishingiz mumkin. Boshqa narsa qo'shmaymiz bunga. Faqat mana shuni yeymiz kechki ovqatga. Buni necha kun yeymiz deb savollar bo'lishi mumkin. Buni to o'zingizni formangizga kelgancha mana shunday yeb yurishingiz mumkin. Bu salatni tayyorlab kanalimda juda ham ko'p parhez salatlarini tayyorlab ko'rsatganman. Bir kun bu salatdan, ikkinchi kun boshqa salatdan, mana shunday har xil salatlardan tayyorlab iste'mol qilishingiz mumkin azizlar. Yoki faqat shu salatdan. Masalan, 90 kilo bo'lsangiz, to 60 kilo xohlaysizmi? 60 kiloga tushgancha shu salatdan iste'mol qilishingiz mumkin. Kechki ovqatni o'rniga azizlar, ertalabga
тұқым ешіңіз мүмкін, қайнатылған ақсәні қаша ешіңіз мүмкін, омлет ешіңіз мүмкін, шүлікке қан парқыз тауымларыдан қоқылаген нәрсәңізді ешіңіз мүмкін, кечкі оқытке мана үшін тәйірлігіңіз. Әсізлер, видео яқса, лайк қойын, қызықларыңызды комментарияге албатты өзіп қолдырың, менге қызық. Каналда бірінші марта болсаңыз, албатты обына болын, қоңғырақшы түгімесіні қан босып қойын, сізге әңгі видеоларым қамиша келіп тұрады. Қозырсызлан қайырлышамай, кейінгі видеоларда көршкінші қайыр.